Toshkent viloyatida ko'p qavatli uylarda amalga oshirilayotgan kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik jarayonlari hamda issiqlik ta'minoti bo'yicha uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish sohasida olib borilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishish maqsadida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun press-tur tashkil etildi. Navbatdagi lavhamiz shu xususda. Dastlab ishtirokchilar Nurafshon shahridagi Toshkent viloyati 1055 qisqa raqamli tezkor dispetcherlik xizmati faoliyati bilan tanishdilar. Bu yerda mutaxassislar tomonidan ko'rsatilayotgan xizmatlar haqida atroflicha ma'lumot berildi. Xususan, aholiga kommunal xizmatlar bo'yicha yuzaga kelayotgan murojaatlarni qabul qilish va ularni zudlik bilan bartaraf etish maqsadida viloyat hokimi topshirig'i bilan uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi qoshida tezkor dispetcherlik xizmati faoliyati yo'lga qo'yildi. Ayni paytda operatorlar 24 soat mobaynida xizmat ko'rsatib kelmoqda. Joriy yil boshidan hozirga qadar 1055 qisqa ishonch telefoniga 2162 ta murojaat qabul qilinib, ularning har biri tegishli tartibda mas'ul tashkilotlarga yo'naltirilgan. Shundan so'ng press-tur ishtirokchilari Chirchiq shahrida olib borilayotgan obodonlashtirish, rekonstruksiya ishlarini ko'zdan kechirdi. Jumladan, bugungi kunda Amir Temur mahallasidagi Madaniyat ko'chasi atrofida joylashgan ko'p qavatli uylarni ta'mirlash, unga tutash joylarda keng qamrovli bunyodkorlik ishlari olib borilyapti. Reja bo'yicha Toshkent viloyat hokimligi tomonidan 5 milliard so'm mablag' ajratilgan bo'lib, ko'p qavatli uylar mukammal ta'mirlanadi. Ko'chalar asfalt qilinadi, yangi bolalar maydonchasi va avtoturargoh ham barpo etiladi. Navbatdagi manzilimiz Chirchiq shahrida joylashgan qozonxona bo'ldi. Ishtirokchilar ushbu joyda olib borilayotgan modernizatsiya hamda rekonstruksiya qilish ishlari bilan tanishdilar. Chirchiq shahrining issiqlik tizimini rivojlantirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi va Jahon banki o'rtasida kelishuv tasdiqlangan. Loyihaning birinchi bosqichida qozonxona binosi modernizatsiya qilinadi. 3 ta qozonlar va yordamchi uskunalar o'rnatiladi. 2 kilometr issiqlik tarmoqlari almashtiriladi. Mazkur qozonxona ishga tushgandan keyin hududdagi 8 ta mahalladagi 100 dan ortiq ko'p qavatli uy 28 ta ijtimoiy soha obyektini issiqlik ta'minoti bilan ta'minlaydi. So'nggi manzilimiz shaharda joylashgan Mumtoz Servis Chirchiq shahar boshqaruv servis kompaniyasi bo'ldi. Ma'lumki, keyingi yillarda aholining yashash sharoitlarini yaxshilash, ko'p kvartirali uylarni boshqarish, issiqlik va ichimlik suv ta'minoti borasida tizimli ishlar yo'lga qo'yilmoqda. Joylarda samarasiz faoliyat yuritayotgan uy-joy mulkdorlari shirkatlari o'rniga yangi tajriba sifatida boshqaruv servis kompaniyalari tashkil etildi. Ushbu yangi tuzilmalar sohadagi mavjud muammolarni tizimli bartaraf etish, aholiga qulaylik yaratishga xizmat qiladi. 21 yil yashagan bo'lsak, shirkatlardan biron bir foyda ko'rganimiz yo'q. Kanalizatsiyamiz 3 oylab, 4 oylab botib yotardi. Kimdir yordam berardi, qachondir yordam bermasdi. Lekin mana bu servis kompaniya ochilgandan beri xudoga shukr, mana mahallamiz toza. Avariya ishlari vaqtida telefon qilinganda yugurib borib hammasini bajarib berishyapti. Hududlarimiz juda ham toza, uylarimiz remontlari ham vaqtida bajarilishga harakat qilinyapti. Mazkur boshqaruv servis kompaniyasi shahardagi 6 ta mahalla 71 ta ko'p qavatli uylarga kommunal xizmatlar ko'rsatib keladi.